Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. 2025-yil 29-may, skina giloslarimizni uzilish jarayoni, o'rtoqlar, rosa pishib yetildi, do'stlar. Skina giloslar uzilyapti. 55 mingdan. O'zini o'zi changlatadi, hosildorligi zo'r. Ekib qo'yib hosilga kirishini 5 yil kutmaysizlar, ikkinchi yildan hosilga kiradi, o'rtoqlar. Tana bo'ylab hosil oladi, mevani quyib yuboradi, kalibrini ham yetkazib beradi, o'rtoqlar. Mana ponni, mana barglarni ichi poni hosil quyib yuboradi, meva kalibrini ham yetkazib beradi. Buni ko'chatlariga заказ olishni boshlaganmiz, o'rtoqlar. Buni bizda ishonchli ko'chatlari bor. O'tgan yili ko'pchilikka yetmay qolgan ko'chat, o'rtoqlar. Заказ berib qo'yaverasizlar, xudo xohlasa, noyabr oyidan ko'chat ekilish mavsumi boshlanadi, o'rtoqlar. Gilosdan bog' qilaman deganlarga bu ham bitta tanlov, o'rtoqlar. Skina bor, Lapens bor, Svetariana bor, Giant Red bor, Real Tiago bor, o'rtoqlar. Aloqaga chiqaverasizlar.